Assalomu alaykum do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Bugungi mavzumiz burgerga va drillar haqida bo'ladi, ularning narxlari. Bilaman, ko'pchilik qiziqqan kommentariya yozishdi shu haqida bir videorolik tayyorlang deyishgan ekan. Shu haqida ham videorolik qildim. Do'stlar, bo'lmasa ketdik. Marhamat, sizlarga hozir bu yerdagi drillarni narxnomasi bilan tanishtirib o'taman. Xo'sh. Do'stlar, drillning agar arzonroqni olaman desalaring, mana shu drill ham yaxshi. Juda zo'r ishlamaydi-yu. Narxi 678 so'm bo'ldi. Albatta, ko'p turuvchilar bargaklari har bir turdan bor. O'zingiz xohlaganini olishingiz mumkin. Endi sizga lekin oz bittagina ularning sifati va qanday ishlaydi, qaysi biri zo'r, shu haqida men sizlarga ozgina ma'lumot aytib o'taman. Xo'p, do'stlar, Bu yerda ham batareyka ham to'kib ishlaydiganlar bor. Deylik, xo'sh, bittan deylik do'stlar, mana buni oladigan bo'lsak, Bosch firmasi. Mana Germaniyada ishlab chiqarilgan. Narxi 5888 rubl. Bu ham batareyka ham to'kib ishlaydi. Bu ham do'stlar juda ham yaxshi ishlaydi oluvchilarga. Yoki Dewalt. Dewalt ham juda zo'r do'stlar. Bu ham yaxshi. Mana bu yerda maketa ham ishlashi zo'r. Lekin men sizlarga maslahat berishim mumkin. Dewalt yoki maketa Bosch olishlaringni tavsiya qilaman. Chunki bular ishlash tezligi va qulayligi juda ham zo'r. To'g'ri, boshqalari zo'r deyishingiz mumkin, lekin ular juda ham sodda ishlangan. Ishlashga qulay. Mana ko'p turuvchilar bu yerda hamma turidan bor. Do'stlar, deylik, mana bu yerda sizlarga qaysini ishlatib berish mumkin. Masalan, do'stlar, mana Dewalt. Dewalt deylik, do'stlar, 18 voltda ishlaydi. Hozir sizlarga men ishlatib ko'rsataman. Mana ko'p turibsizlar, do'stlar, qanday qulaylik. Pastida svet yongan. Deylik, biror narsani qoqmoqchi bo'lsangiz yoki tushirib qotirmoqchi bo'lsangiz ham juda ham qulay ishlatilgan. O'zi chirog'i siz bosib turgan nuqtaga yetib boradi va sizga juda ham qulay ishlatishga. Bu yerda esa skollar ko'rsatilgan. Mana bu yerda ham hozir yaxshi olinmayapti kameramda. Madin Germaniya. Bu ham Germaniyada ishlab chiqarilgan. Do'stlar, deylik, bu yerdan maketa qanday ishlaydi? Mana do'stlar, bu qo'limdagi maketa Maden China, ya'ni Xitoyda ishlab chiqarilgan maketamiz. 14 voltda ishlaydi. Ko'ryapsizlar do'stlar, nariginga devotga qaraganda sal ovozi boshqacha, lekin bu ham juda ham zo'r ishlaydi. Faqat bitta chiroq yo'q ekan bundan. Men boshchiroqni oldim. Do'stlar, hozir qo'limdagi Bosch firmasi Germaniyada ishlab chiqarilgan. Hali aytib o'tganimdek, bu ham ishlash juda ham zo'r. Bu qo'limdagi 14.4 volt ekan. Buni ham ishlatib ko'ramiz. Qiziqqanlar uchun qanday ishlaydi? Mana ko'p turibsizlar do'stlar, bu yana ham qulay. Chunki ko'p turibsizlar, chirog'i pastda o'rnatilgan, mana. Pastda. Yana bu yerda emas. Juda ham qulay.
Qo'limdagi do'stlar maketa, maketa firmasi. Bu drill ham juda ham zo'r ishlashi. Hozir buni zaryad yo'q ekan, qo'limdagi zaryad qolmoqda. Do'stlar, bu yerda perforatorlar. Ularning narxlari, narx-navolari. Do'stlar, bu yerdagi perforatorlar ichida menga mana bunisi yoqdi, chunki men buni ishlatganman maketa. Endi bo'zchi ham yaxshi ishlaydi, lekin menga ko'proq mana shunisi qulay. Sizlarga ham mashinani men tasvir etaman. Bo'zchi firmasini, maketa firmasini. Uzr, adashtirib oldim. Juda ham yaxshi ishlangan. Do'stlar, bu yerdagi Devalt firmasi mana. Sizlarga aytib o'tganimdek, Devalt. Qarang, qanchalik qulay ishlangan. Bu yerdan bosasiz, ya'ni yonish nimasi. Yonib turib, mayitdan ushlab deylik beton teshishingiz mumkin yoki qoqishni, nimalarga qulashingiz mumkin. Juda ham zo'r ishlangan. Marhamat, ko'ring. Mana bu yerda linegasi ham bor ekan mana. O'lchasi uchun. Bu yerda perforatorlar, perforatorga qiziqqanlar mana. Perforator. Bu yerda yana Devalt, do'stlar. Xo'sh, Devaltning narxiga keladigan bo'lsak, Devaltning narxi do'stlar, bitta yozib qo'yibdi. 5745 rublni tashkil etadi. Yoki mana bu. Bu ham juda yaxshi ishlangan, Rossiyaski. Narxi 9405 rubl. Yoki maketa. Endi bu yerdagi eng zo'rini aytadigan bo'lsak, Space Modernizatsiya. Mana do'stlar, 17796 rubl. Aytishingiz mumkin, juda ham narxi qimmat, lekin bu ishlash juda ham zo'r, super. Bu yerda do'stlar, nabor kuchliga qiziqqanlar uchun uning narxlari va uning qulayliklari. Ko'rib turibsiz do'stlar, bu yerda mana turidan bor kulishni. Ya'ni xohlagan razmerda. Uning narxiga keladigan bo'lsak, do'stlar, narxi 735 rubl. Mashina kuzib ustaxonada ishlovchilar uchun mana bunday panel instrumentlar bor, mana ko'rib turibsizlar, kiyim. Ya'ni ustingizdan kiyib olgani bu nimaga qulay do'stlar? Kulichli solgani, oshnasi solganlari juda ham qulay. Bolka ekan degandek. Mana do'stlar. Buning narxi keladigan bo'lsak, narxi 380 rubl. Kattasi esa